assalomu alaykum aziz tomoshabin va kanal a'zolari sizlar bilan o'zbekiston uch yuz oltmish bugungi videorolik orqali telegramni yangi funksiyasi haqida bilib olamiz demak boshladik mana e, menyuni bossangiz agar siz telegramni obnovit qilgan bo'lsangiz люди Readam degan funksiyasi paydo bo'ldi bunga bosganingizdan keyin e, sizni yon atrofingizdagi telegramda telegramdan foydalanadigan odamlarni ro'yxatini chiqarib beradi e, agar siz ham o'zingiz mana shu ro'yxatda ko'rishni xohlasangiz ya'ni sizni ham boshqalar ko'rishini xohlasangiz mana bu yerda показыват меня ni bosib qo'yishingiz kerak bo'ladi hozir man bosib qo'yganim uchun bu yerda не показываеть меня degan turibdi man не показывать ne bossam endi mani ko'rsatmaydi boshqalarga показывать di bossam mana telefoningiz yashirinligicha qoladi deyapti sizni yon atrofingizdagilar ko'radi deyapti mana hozir hozirgi vaqtda mani yon atrofimdagilar mana bu yerda nechi metr uzoqlikdaligini ham taxminan endi yozib qo'yadi точность bilan yozolmaydi hech qaysi nimada ham telefon ham taxminan mana shuncha metr yoki kilometr yon atrofingizda mana shu akkauntlar o'tiribdi degan ma'noda sizga ko'rsatib turadi va yoningizdagi локальный gruppalarni ham ko'rsatadi yon atrofingizdagi gruppalarni ko'rsatadi xullas bugungi video mana shulardan iborat edi agar video sizga yoqqan bo'lsa xursandman keyingi videolar orqali ko'rishguncha salomat bo'linglar